Naqd pul muomalasi koronavirusning tarqalishida asosiy rollardan birini o'ynaydi. Chunki koronavirusi, nafaqat koronavirusi, barcha turdagi viruslar bu kupyuralar orqali, bu banknotalar orqali tarqalishi juda yomon narsa. Chunki har bir inson u har kuni eng kamida bozorga boradimi, do'konlarga kiradi, yo qandaydir umumiy ovqatlanish joylariga kiradi, yoki yo'llarni bo'yidagi stixini ovqat sotuvchilar, jo'xori pishirib sotuvchilar, xonimchilar, norinchilar va undan tashqari bizani milliy bozorlarimizdagi oziq-ovqat mahsulotlariga to'lovlar naqd pulda amalga oshiriladi. Bu pullarni ham O'zbekiston davlati zudlik bilan dezinfeksiya qilish taraddudiga tushilishi kerak. Haqiqatdan ham bu ham bo'lsa bir epidemiologiyani oldini olishni yo'llaridan biri deb hisoblayman. Chunki bu banknotalar bir qo'ldan bir necha yuz qo'lga o'tadi. Nafaqat O'zbekiston, buni qo'shni davlatlarimiz, mana bu Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston, hattoki Rossiya Federatsiyasida ham bu pullarni dezinfeksiyadan o'tkazishni boshlash maqsadga muvofiqdir. Nafaqat bu o'zini milliy valyutasi, hattoki o'sha chet el valyutalari, yevro, dollar va boshqa valyutalarni ham dezinfeksiyadan o'tkazilishi maqsadga muvofiqdir. Chunki bu ham bo'lsa koronavirus tarqalishini oldini oladi. O'zbekiston geografik jihatdan ham yaqin bo'lganini inobatga olib va bizni eng katta savdo partnerimiz Xitoy bo'lganini e'tiborga olgan holda barcha valyutalarni, valyuta aylanishlarini nazoratga olib va bilan dezinfeksiyasi va bizani bozorlarimizda va stixiyniy bozorlarimizda xizmat ko'rsatilayotgan sohalarda bir marta ishlatiladigan qo'l perchatkalaridan foydalanishlarini qattiq nazoratga olishini tavsiya qilgan bo'lardim. Hozirgi paytda koronavirusiga qarshi vaksinalar ustida qattiq ishlar olib borilyapti va bu ishlarni butun dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan nazorat etib borilyapti. Ammo haligacha koronavirusga qarshi vaksina topilgani yo'q. Shu paytlarda albatta bu o'rinda bank sistemasi ham shu koronavirusni oldini olishda rol o'ynashi mumkin. Bu qanday rol o'ynashi mumkin? Ko'rsatiladigan xizmatlarga olinadigan haqni to'xtatib turishi mumkin vaqtinchalik. Ehtimol yana bir 10 kun, 15 kunda koronavirusga qarshi vaksinalar paydo bo'lib qolsa, ana undan keyin bemalol o'z bizneslarini belgilangan tartibda olib borishadi.